Assalomu alaykum. Efirda jamlangan taomlar ko'rsatuvi va albatta men Jamshid Bobojonov. Bilasizlar, bugungi mavzuga juda ham ko'p tayyorlandik va ijtimoiy tarmoqda shaxsan menga va jamlangan taomlar profiliga juda ham ko'p murojaatlar kelib tushdi. Ya'ni bugungi mavzuimiz sushi. Nega yoshi ulug'lar ham, yoshlar ham birdek yaxshi ko'radi va Toshkent shahrining eng zo'r sushi xonalaridan ikkitasiga borib, sifat darajasini ko'rishga va sizlar bilan bo'lishishga harakat qilamiz. Birinchi manzilimiz o'sha mashhur O'zbekiston bo'ylab juda ham ko'p filiallariga boy Yaponiya mama. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. O'zbekcha bilasizmi? Joy bormi? Bo'ldi. Bitta o'zim. Ketdik. Kichkinagina ekan-a? Demak, biz o'sha mashhur Yaponiya mamaga keldik. Xalqimiz orasi juda ommalashgan. Yoshlar, yoshi o'rtalar, yoshi buyuklar hammasi shu sushi xor, ya'ni Yaponiya mama deyishadi. Bugun Yaponiya mamani sushilarining sifatini, mazasini tekshirib ko'ramiz. Xush kelibsiz Yaponiya mamada. Yaxshi. Yaponiya mamada rus millatli yigit o'zbek tilida murojaat qilyaptilar. Juda ham yaxshi. Yoshingiz nechida? 21. 21. Ismingiz Aleksandr. Aleksandr. Maniga jamish tanishganimdan juda ham xursandman. O'zbekistonda tug'ilib katta bo'lgan. O'zbekistonda. Xo'sh, bugun nimalar tavsiya qilasiz? Barni menyu. Xo'p. Mana uni aslanda menyu. Xo'p. Aleksandr, qanchadan beri siz Yaponiya mamada ish faoliyatingizni olib boryapsiz? 3 oy dedi. 3 oy. 3 oy ichida o'zingiz ham yeb ko'rdingizmi? Sizga qaysilar yoqdi? Sizga nima kerak? Birinchi blyuda, ikkinchi blyuda? Yo'q, sushilar kerak menga. Sushi, o'sha xalq ko'p buyurtma beradigan o'sha zapechonni, ya'ni o'sha duxovkada pishgan va sushilarda menga assortiment qilib berasiz. Mana uni set nagata yaxshi. Izakchonni bor, Ethiopia classic bor, masoj bo'lmaydi. Bo'ldi, shundan bering. Ichishga barmeningizdan iltimos qilardik, sovuq ichimlik. Mana barda. Xo'p. Bor, ana very very. Limonada. Xo'p. Mana uni birinchi stranitsada. Xo'p. Very very very. Xo'p. Malina persikov. Mana beringlar. Keyin sizlarda juda ham mashhur bo'lgan o'sha noningizlar. Chesnochniy non. Sarimsoqli non. O'shandan berasizlar. Keyin sizlarda krabli salat bor edi. Qani sarada. Birinchi stringiz. Birinchi stringiz. Ya'ni shu, a? Shu mashhur shumi? O'zi qaysi salatni ko'proq buyurtma qilishadi? Salat baklayan. Yo'q. Bundan tashqari Qani sarada? Qani saradadan berasiz bo'lmasa. Sushi o'lan qita 20-25 minutlar bo'ladi. 20-25 minut. Demak, bizda vaqt ketdi. Bo'ldi. Bilasizlarmi, oxirgi 20 yil ichida sushi juda ham ommalashib ketdi. Hamma yerda sushi. O'zi sushini yurtda Yaponiya hisoblanadi. Yaponiyada eng qimmat sotilgan sushi bilasizlarmi, qancha sotilgan ekan? 1 million 800 ming dollarga sotilgan ekan. Endi biz Aleksandrga murojaat qilamiz. Aleksandr, qara olasizmi? Toshkent shahri bo'yicha Yaponiya mamani nechta filiallari bor? 21 filial. 21 ta filial. O'zbekiston bo'yicha faqat Toshkent shahridami yoki viloyatlarda ham bormi? Hamma O'zbekistonda. O'zbekiston bo'yicha 21 ta filial bor. Bu filial ochilganiga qancha bo'ldi? Уже декабрьда ochiladi. 17 dekabr. 17 dekabr. Уже 5 oy ishi nada. Shu yerda ishlayapsiz? Undan oldin men shu yerda ishladim, deydi. 16 yanvarda. 16 yanvardan keldingiz. Ungacha Yaponiya mamada ishlaganmisiz? Da, to'g'ri. 4 oy. 4 oy ishlagansiz. Boshqa filialda ishlagansiz. Da, to'g'ri shu yerda. Shu yerda ishlagansiz. Bo'ldi. Rahmat kattakon. Yaponiya mama to'g'risida bilasizlarmi, ijtimoiy tarmoqda juda ham ko'p yaxshi fikrlar yozilganligi ko'zim tushdi. Albatta, jamlangan taomlar ko'rsatuvi va tayyorlanish
paytida biz har doim internet, ya'ni ijtimoiy sahifadagi izohlardan kelib chiqqan holatda tayyorlaymiz va albatta sizlarga shuni alohida aytishim kerakki, biz ijtimoiy tarmoqda ham faolmiz. Instagram sahifamizga bemalol o'z fikr va mulohazalaringizni yo'llasanglar bo'ladi. Biz Yaponiya Mama'ni Sag'bondagi filialidan tozaligi haqida bir aylanib kelamiz. Qani ketdik. Demak, ketdik. Bilasizlarmi, men kirib kelganimda narsaga ko'zim tushdi. Yaponiya Mama'ni Sag'bon filialida bolalar o'yingohi, ya'ni kichkina burchagi bor ekan, bolajonlarimiz. Ota-onalar bemalol ovqatlanib, bolajonlar o'ynashligi uchun. Mana kichkinagina, shinamgina ekan, juda ham zo'r. Ancha toza, pokiza. Ketdik. Lekin kichkina bo'lishiga qaramasdan, juda ham mijozlari ko'p ekan. Joy yo'q, buyurtmaga ham kelib yotishibdi. Ya'ni o'ziga bilan olishga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Bu yerda ya'ni bar, to'g'rimi? Bizda hozir buyurtma berdi, halli beri deganmi bor ekan. U nima? U tarkibida nimalar bor uni? Tarkibida tez suv ketadi. Shirob ketadi, ishyagi va marinajon ketadi. Siz barmaysiz, shu yerda qaraysiz. Qanchadan ishlaysiz? 1.5 yildan beri. Yaponiya mamadami o'zi? O'zingiz qaysi ichimlikni maza qilib iste'mol qilasiz? Siz qaysi birini ichgan bo'lardingiz? Bo'lmasa u necha bo'lgan ekan undan tayyorlab berasiz. Keyin yana alohida jihati bitta narsani aytishim kerakki, qaysi joyga borib, alohida jihati qaysi joyga bormanglar, bilinglarki oshxonasi ochiq bo'lsa, bu soflik, ya'ni sizlarga nima tayyorlanayotgan bo'lsa, bemalol tomosha qilib ko'rsanglar bo'ladi. Chunki kafe restoranlarni har doim bekitadigan joyi bu oshxonani ichki qismi bo'ladi. Bu yerda bemalol sizlar nima buyurtma bergan bo'lsanglar, o'shani qanaq tayyorlashayotganligini ko'rsanglar bo'ladi. Mana toza hamma yoq shaffof. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xormanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bu yerdan bemalol chiqaveradi va oshxonadan sushi, ya'ni baliqlarni kelib kelyapti. Ketdik. Demak, bolajonlarimiz uchun maxsus mana stulchiklar bor. Boya bolalar o'yingohidan bu yerdan kelsa bo'larga aylanib kelibmiz. Xo'sh, endi hojatxonaga kiramiz. Hojatxona. Hojatxonada, ya'ni mana sovun bor. Suvlar. Va qog'oz. Salfetkalari. Ayollar, bu erkaklar uchun ekan. Kelishilarni iltimos qilardim. Juda ham toza, mana xonani hidini chiroyli qilib turadigan apparatlarga chap qo'yib qo'yishgan hamma narsa bor. Top toza, tozalikka 5 baho. Juda ham zo'r. Yaxshi. Menga yoqdi. Va yana bitta narsani aytishim kerak. Mana har bir soatda hojatxonalar tozalanib, mana kim tozalansa qo'l qo'yib ketar ekan. Mana 12 dan boshlangan, mana soat 6 hozir mana 7 ga qarab ketilyapti. Qo'l qo'yilib, hammasi shaffof. Hammasini ko'rsak bo'ladi. Menimcha vaqt bo'lib qoldi va biz o'sha o'zimizga buyurtma bergan sushilarimizni yeb ko'ramiz endi. Har doim Yaponiya mamani juda mashhur qilgan bu o'sha dimlangan, ya'ni duxovka pechida dimlangan sushilar, issiq sushilar bo'lar ekan. Tayyorlanish jarayonini ko'ryapsizlar. Qo'lligida perchatka bor, qo'lqoplari bor. Va mana qaranglar, qanaq tayyorlanyapti. Va bolajonlarimizni baqirishlari. Ketdik. Demak, biz hammayoni
tayyorlangan lavhani sizlarga taqdim qilamiz. Marhamat. Sushi qanday tayyorlanadi? Muhim qoidalar va fokuslar aynan ushbu lavhada. Uni oddiy, mazali va sog'lig'ingizga zarar yetkazmasdan tayyorlash uchun bilishingiz kerak bo'lgan hamma narsa. Guruch qo'llaringizga yopishmaydi, sushi esa parchalanmaydi. Sushi va rollar Yaponiyaning eng taniqli taomlaridan sanaladi. Ularni butun dunyo ahli sevib tanovul qilmoqda. Ko'pchilik esa ularni mohirona tayyorlashni ham o'rganib olgan. Sushining har xil turlari mavjud, lekin ularning orasida umumiy bir jihat bu sushi guruchidir. Ushbu taom an'anaviy ravishda o'rta donli oq guruchdan tayyorlanadi, ammo uni jigarrang guruch yoki mayda donli guruch bilan tayyorlash ham mumkin. Bu taomni tayyorlash an'analariga qat'iy rioya qilinadigan Yaponiyadagi sushi restoranlarda ayol oshpazlarni mutlaqo uchratmaysiz. Bu yerda sushi va ayol bir-biriga mos kelmaydigan tushunchalar deya hisoblanadi. Bizda hozircha shular. Demak, o'sha yapon mamani firmaniki non. Non. Bu bilasizlarmi, buni hozir ijtimoiy tarmoqda opa singillarimiz juda ham ko'p tayyorlashyapti. Juda ham oson tayyorlanadi. Ya'ni mayonez, sarimsoq va ustiga sedana. Lekin yapon mamani o'zini retsepti, tarkibi bor. Shu uchun buni mana qaranglar, yeb ko'ramiz. O'zi sushini yegandan keyin odam tez to'yib qoladi, bilasizmi nimaga? Chunki guruchdan shunaqa narsasi bor, shakar miqdorini ko'paytiradi. Guruch ko'p yesanglar, u tez qorin to'yganligini beradi. Va u shakar miqdori tushib ketgandan keyin qorinni tez ochadi. Issiqqina Gabaş mı bunlar? Kani sarada salat. Kani sarada. Krablı salat. Krablı salat. Cüdayam mashhur, cüdayam xorandalar. Yapon mamani xorandalar.
o'sha tovuqli rolli, ya'ni o'sha zapechonniy deydi xalq tilida, shuni yeb ko'ramiz. Demak, biz ikkinchi manzilga yetib keldik. Bu o'sha ijtimoiy tarmoqlarda juda ham dong'i ketgan Sushi Excel. Bilasizmi, har doim sushining hajmi haqida gapirishdi. Bu sushining hajmi katta bo'lishi mumkin, sifatini birgalikda tatib ko'ramiz. Qani ketdik. Qo'ng'iroqchilari bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Tuzomisiz? Kechmisiz? Ishlayapsizlarmi? Ishlayapmiz. Bir keluvding. Rahmat. Shu yerga o'tirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, kichkinaga, kichkinaroqgina joyga. Shunaqa, kichkina, ixchamgina. O'zi joyimiz kichkina bo'lsa ham bag'rimiz keng demaysizmi? Bag'rimiz keng. Ha, bo'ldi. O'tiramiz. Biz ikkinchi manzilga yetib keldik. Ikkinchi manzilimiz juda ham shinam, ko'rkam joy ekan. Chiroyli qilib kutib olishdi. Xo'sh, keling ukam. Assalomu alaykum. Yana bir bor assalomu alaykum. Bu Sushi Excel da menyusi ham Excel ekan-da, katta ekan-da. Sizmi siz? Ali. Ali. Ha, yaxshi. Ali Sherma. Ali Noza. Ali Noza. Oppoza. Xo'sh, bizga nimalarni tavsiya qilasiz? Philadelphia Agres. Yana Philadelphia Ugur. Xo'p, zapichonnilarda nima bor? Zapichonni. Kedomaki. Bilasizlarmi, nimaga endi XL sushi nomi? Forsamiz boshqalarga qaraganda 2 barobar katta, ham 2 barobar shirin ham bo'lgan uchun. Ha, demak, porsiyasi katta, hamma tomonlama XL, ya'ni katta degani, chunki kiyimda S bor, M bor, L bor, XL bor. Shuning uchun eng kattasi XL bo'lganligi uchun sushini Toshkent shahri bo'yicha yoki respublikamiz bo'yicha eng kattasi hisoblanadi. Bo'lmasa ko'p etmaymiz. Shu 3 ta sushi berasiz. Kelgan mana nondan bering. Aha.
Bunu şuradan verersiniz. Kemal benden vereyim. Bu, Marsko kokteylden vereyim. Evet. Demek biz... Ve sizce sorunumuz var. Ali, kaç dakika tayar buladı? 5-10 dakika. 5-10 dakika. Ha. Demek 5 bile 10 orta 8 dakika vakit verildi sizce. Demek vakit ketti. Burası ne ama? Tecavü vardı. Demek bizde bir acayip nakli var. Joyin kichkina bo'lsa ham, bag'ring keng bo'lsin deydi. XL sushida xuddi shunaqa narsa. XL sushining bitta narsasiga qoyilib qoldim atmosferaga, dizaynga. Kelib, nafaqat menyuda, ya'ni taomnomada, devorlarda ham sushilarni uchratsangiz bo'ladi. Bu yerda mana to'g'rimda har xil sushilar turibdi. Operator ukalarimizdan iltimos qilamiz, shularni ham sizlarga ko'rsatishsin. Atmosfera juda ham yaxshi. Bu yerda 20 xildan ortiq har xil choylar bor ekan. Shuning uchun choy xo'rlarni ham joyida bemalol ayta olamiz. Kichkina bo'lsa qarabasan, o'zining hojatxonasi bor ekan. Shuning uchun hozir endi bir kirib hojatxonalarni tekshirib chiqamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Bo'lamiz. Demak, foydali. Shunaqa kattami bu? Aytganimizdek. Buni yeyish uchun yillar kerak-ku, men qancha shuncha qardim. Rahmat. Keluvdi-a.